Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. G'isht so'raganlarga Xudo xohlasa 100% garantiyali g'ishtlarimiz bor. Zavodni egalari inshaalloh sho'riga, sifatiga garantiya berishyapti. Cheklanmagan miqdorda bor. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqsalaring, Xudo xohlasa yetkazib beramiz. Xudo xohlasa mana yuklanish jarayoni pishig'ishda. Xo'p, texnikalarimiz bor. 5000, 10000, 2000, 1000 qilib istalgancha yetkazib beramiz. Xumdonda mana shu holatda pishar ekan g'ishtlar. Xudo xohlasa sifatiga, sho'riga kafolatli inshaalloh. Narxi Telegram kanalida bo'ladi. Telegramda eltib ber deb qidiring, kanal chiqadi. U yerdan to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.